Qaynardagi tadbirkorning son sanog'i ham yo'q, ularni mardligining ham chek chegarasi yo'q. Bitta qarsak chalib qo'yinglar, oddiy shu tog'dagi oshxonalarni, korxonasi rahbarlari. Mahkam bo'lasizlar qaynarliklar, qaynaymiz bugun. Boboning nevaralari, chevaralari, sizlar ham mahkam bo'linglar vaqtda, sizlarni ham erkalagan boshlaringizni silab. Bugun bitta zot qo'ysalaring osmon uzilmaydi. Mahkam bo'l. 6 ta boboning 6 tadan nevarasi bo'lsa 6 karra 6 nechi bo'ladi? Kim matematik? Ha. 36 ta normalni 100 dollarlik zot qo'ysa bo'ladi. Aka, bir qarsak chalinglar shu bolalar nevaralariga. Ey borlaringga shukur. Mana Chandirdan, Samarqanddan mehmonlar kelib turibdi. Xush kelibsizlar. Juda kurashni yaxshi ko'rasizlar. Jonka polvonning qishlog'i borganman. Mehmonni ham xafa qilmanglar ustozlar. Yo'q, men unday qilyapman, men seni tanimayman.